6 yılda üçte tutamam. Prezident sovgası bu verişken. 3 ay yaşaydı. 3 aydan ki sütten kat kiyottuk. Yetiştiki de boşadıyla bulması. Bu yok koyamız işte. Birinci yılın olsun ki 16 yarım milyon toladık. En de kutu dedik yanımızda. Yani 5 milyon 700. Soğuk ayı yapıl toladık. 5 milyon 700 yani daplatası doluydu. İş strahovkası 3 yarım milyon. Kadastro 200 milyon atarısı 500. İşte 250 gün ediyiz. İşte ilk atla işte 250. İşte oğul bitti kız. Prezident sovgasını nasıl satıştık sizce? Bank ki borsan, etat ki, hakimiyat ki, borsan ki, hakimiyat ki, sen zana işimizin. Bana bugün bize yapmışsın, uyakı kordu, uyakı kordu, tinçlattı, bir yana yok kordu. Hak gitti, şıp gitti, cahimize gitti, doğrusu değil. Uzun bolları yemez dedi. Kimi bolasın ki? Koçu da hap yapsın. Uzun bolları alıp, uyanı kı, urul oyunu olsun. Ana bu mesela. Ana bu mesela. Ana kadar ne var mı bizim dakikimizde? Dakimizler kalmazsa yok. Yeterkesi yok. Yeterkeler bile nam kursa tiz boladı işte. Kalmazsa kursa. 165 milyonga narxla beryapti uyimni. Hozir mana shu uy menda 203 million deb qo'limga qog'oz beryapti bank. Mana bu yerda mana qarang, ko'ryapsizmi? Bu yerda taxminiy ham emas, aniq narxi berilgan ush. 830 mingdan chiqqan narsani bizani qoniqtirgan. Oyiga to'laydigan 830 ming. O'shaning uchun biz bu uyni mana bu narsani hokimiyat yopishtirib qo'yilgan. Birinchi yilik etajma etaj nechi pul i obshiy summasi-da. Shunga qarab to'lagan. Yopishtirib qo'ygan hokimiyatda. Mana shunga qarab to'latirgan. Endi misol inson shundan keyin yana oshyapti. Shundan keyin mana yana 220 million qoldi. 1 100 ga oshiryapti. 1 million 100 ga oshiryapti. 100 kvadrat prezidentimizgacha ham yetib bormaydi. Aniq ustimizdan qotib kulishdi. Daje kuxunada prezident tomonidan podarka deyilgandi. Komissiya paytida podarka deyildi. Kuxun mebellar. Bu uje buni kreditga qo'shishyapti. 6 million chiqarib berishyapti. U yig'i. Masalan, men hamshiraman. Oyligim 850 ming. Men hozir qaysi biriga yetkazaman? Buni yoniga yana qo'shishim kerak. Men shu kuni bankka ham borib, qaysi biriga qanaqa qilib yetkazaman desam, u sizning ishingiz. Bo'lmasa uni uyga topshiring. Menga xuddi shunaqa deyish. Nima men bolalarim ham ko'chada qolaveramanmi yana dedim. O'zi 8 yil kvartirada yashab qiynalgan bo'lsak dedim. O'zi qarzga ma'munda botgan bo'lsak dedim. 8 yil onsoz emas kvartirada yashash. To'g'risida uyimga kerak bo'lsa hozir bitta palos olib sol olganim yo'q. Hozir xuddi kvartirada yashayotgandek bo'lyapti yana. Yana shunaqa bo'ladi. Xuddi baravar to'lab yashayotganga o'xshab qolamiz-a deb. Kimsa oylik yo'q deb. Masalan hozir oddiy odamlar xalq 800 ming oladi, 700 ming 700-800 ming oladi. И то, что Курилиш Инвест меняет условия трехстороннего договора, это нарушает наши законы. Квартира была в отвратительном состоянии, у меня есть видеоматериал и фотоматериал. Просто люди, они надеялись на одно, им пообещали одно, а в итоге получается, что цены подняли на 40%, и это уже недоступное жилье. Эти цены, они уже практически сравнялись с частными застройщиками в городе. Бұл қозы шығарып берген, да? Үйі сыпатыға мұма жауап бермейді. Жауап бермейді. Егер үйі сыпаты құрылышы жақсы болғанда, біз үшін нақтыға разы боламыз. Бұл су үйі тегіге кетіп жатыр, подвалға. Shuni hisobiga ko'ryapsizmi, o'sha uy cho'kyapti. Quruvchilar oyligini bermagani uchun 2-3 oydan keyin kaplavan qazayotgan paytda quruvchilar ketib qolgan ishdasha. Zekskilar bor-ku, qamoqdan chiqqan, o'shularni olib kelib, necha marta mashdi, bir-biriga pichoq tiqishlar, boshqalar bo'ldi. Mana shu charoqni mashtaba qildi, soyimga palos qilolmayapman deb bittagi ko'rasiz, bittagi siglarni kesib-kesib, shu yerdagi sop qo'ydim endi mana. De, shu sharoitda o'tirib, mana qanaqa qilib hozir bu pulni chiqarib yuboraman, bilmayman de. Tez-tez suv tushib ketadi, buni boshqa oqmaydi dedi. Mana ko'ryapsizmi? Bunaqa bo'lishi kerak emasmi? Mana. Qatdan bu suv, bu suv qatdan. Tepadan mana qatdan. Bitta kamaz qum chiqar ekan, sotamiz. Yo, hozir buni olib tashlaydigan bo'lsak, okey. Vuy bilemi? Yo, asl bo'lib qoladi, mana odam. Sashkan o'rniga to'g'rilash uchun. Mana mana shunday yurish kerak, dam. E, mana bunaqa egilib yurish kerak ekan. Вообще, де шамахмыз бир күнгә сагышканы ташып ятып, бир күнгә сакалды, бу каттан алмады, вообще пулы калмады өзе. Uyga muhtojlar, anaqasi ko'p. Kam ta'minlanganlar, yosh oilalar. Masalan, kriteriya bo'yicha to'g'ri kesigini bergan, to'g'ri kelmaganligi atkaz berganda hokimiyat. Kamchiligini to'g'irlab bermaganingcha men aktga qo'l qo'ymayman deganimda sen o'zing uchun ovozsan uyini yo ijaraga qo'ymoqchimisan? Mana shunaqa gaplar ham bo'lgan, bizaga bosim o'tkazilgan joylari ham bo'lganda. Aslida mana shu qarorlar chiqqanlar biz uchun bo'lgan, lekin tadbirkorlar
tadbirkorlik qilyapti. Pulini ishlayapti, rohatini biz ko'rmayapmiz. Mag'oz 2,5 milliondan to'lashim kerak. Mikrozaym 6 millionim qolgan. Yoki hozir men 5 million 7-chi etaj meniki 5 million hozir qayerdan topaman. Afarmilyan pulini yetmadim hali. Salkam 10 million pul topishim kerak. Menga aytayapti hozir may boshigacha agar siz afirmatsiya qilmasangiz qurilish investor qarzi sizga tushadi deyapti-da. Qanaqasiga bizga tushadi? Bu asli negizdagi qarorlar, mashhurlar biz uchun qurilmaganmi? Nimaga birovlar rohatini ko'rish kerak deb, biz bolalarim rohatini ko'rmaydi. Topgan tutgani men 20 yil boqishim kerakmi shu tadbirkorni? O'zi bo'lmagan komissiya bo'ldi mashina olish uchun. Mana mashinaga rasa xursand bo'lganman. Ikki yil yugurdi shu narsa. Kalta olganda hech qanaqa kayfiyat yo'q. Operatsiya qildirishim kerak mana o'tib kelganman. Unga pulmi? Hatto nima yetkazaman hayronman. Sizning prezidentimiz qarori ko'chada qolib ketyapti-da. Mana oyim sim bo'lim 600 ming. Mana keyingi oyga ketaman dedilar. Buji bo'lmaydi. Norozimiz. Nikakih procentov nam na eto ne nasilyapti-da. Boshida sistema noto'g'ri. To'lamaydi xalq. Biz to'g'ri biz ничего первоначальный pulni qarz xavon qilib topib to'ladik. Bizga qo'limizga faqat ketadi. Uyi kirg'izmagandan keyin yana mana bank o'z yordam prezidentdan berilgan edi. Mana shu yerda shuncha xalq turibdi. Biri topadi, biri topmaydi. Bu qiynalgan xalq uchun berilgan. Endi shuncha xalq hozir qiynalib, nima qilishni bilmayapti. Men o'qituvchi odamman. Men birinchi to'lovni qilish uchun qarz olganman. Hali ham o'sha qarzimni to'layapman. Bilganingni qildik, mana shu qo'l siltayapti. Borgan joyimizdan bilganingni qildik. Shunaqalarga o'xshatdi. 250 2 million bo'lgan. Bizaga bannaqa tushuntiryapti bank. Kredit olgan qurilish invest katta summada kreditni vaqtida to'lolmagan chunki uyi bizga vaqtida bermadi. Bizga sentyabrda berish kerak edi kalitni. O'shani aytvamizda bizga. Bizga sentyabr oyida berish kerak bo'lgan kalitni bizga oktyabr oyida beryapti. Men 1 oylik kreditni bizga sochiboryapti deyapti. Yonida qurilish invest protsenti 390 ming qilingan. Bank xodimlarini muomalasi vashiy anaqaga tushmaydi. To'g'ri, odamgarchilikda umuman. Chinonzor ipoteka banki. Xurshid degan kredit bo'limini boshlig'i bor. Сана умуман қоймаяпти. Телефон қилади, угрозу уёб қўяман. Затем идут проценты какие-то сентенции, которые нам не могут объяснить, откуда они взялись. Ҳамма за тепада ўтириб олиб, тем более ёшли қилишяпти, лекин президентимизга бормаяпти бу нарса. 40 000 долларга кўтарилди. Ҳозир бу уйлар ҳисобласак, 40 000 долларга арзимайди. Мана ҳозир кириб кўрдингиз, буларни полини кўрдингизми? 89 000 доллар бўлади, опа. Ўзини процентини бизга беряпти. Тўлашми шунақа нарса. Ёрида шунда нархи бор, мана ҳозир ташни кўрсатгандек, худди шунақа бизга чиқариб берди. 3643 000. Ёрида 390 ming protsenti. Qurilish investga kreditdagi. Qurilish invest kredit olgan. O'shani foizini bizga beryapti. Biz to'lab kelganmiz.